Sog'lom turmush tarzi va sport bo'yicha ko'pgina tavsiyalar qiynoqlarga oid ko'rsatmalarga o'xshaydi. Yugurish yo'lakchasida 1 soat o'tirib turishlar va holdan toygunga qadar egilishlar. Tanishmisiz? 10 daqiqalik birgina jismoniy mashqlar nafaqat sog'lig'ingizni mustahkamlashga, balki tanangizni tetiklashtirishga qodir bo'lishiga nima deysiz? Yotishdan oldin har kuni 10-15 daqiqa davomida oyoqlarini yuqoriga ko'tarib yotadigan odamlar varikoz kengayishi, shish ehtimoli kamroq va hatto stressli holatlarga osonlikcha bardosh berishadi. Teskari holat sizga og'ir kundan keyin dam olishga, oyoq og'rig'ini va charchoqni ketkazishga imkon beradi. Jismoniy mashqlar qon va limfa aylanishini tezlashtirishga yordam beradi. Ovqat hazm qilishni yaxshilaydi va hatto mushaklarni elastik qiladi. Videoni oxirigacha tomosha qiling. Va nima uchun yoglar oyoqni ko'tarish mashqlarini uyqusizlik kasalligi profilaktika chorasi sifatida mashq qilishini maslahat berishlari va bu holat sizga ozishga qanday yordam berishini mumkinligini bilishingiz mumkin. Lekin avvalambor Doktor Uz kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Oldindan rahmat. Qani boshladik. Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Nima qilish kerak? Sehrli mashqning siri nimada? O'zingizga qulay ravishda yotib oling. Oyoqlaringizni tirgaksiz yoki devorga suyash orqali yuqoriga ko'taring. Endi bo'shashib, pozitsiyadan zavqlaning. Sharqiy amaliyotchilar bu holatda meditatsiya qilishni maslahat berishadi. Ammo agar siz zenni ushlay olmasangiz, bu holatda tanangizga qanday foyda keltirayotganingizni o'ylab ko'ring. Keling, shifokorlar har kimga har kuni oyoqlarini yuqoriga ko'tarishni tavsiya qilishining 8 sababini sanab o'tamiz. Sizning tanangizga nima bo'ladi? Birinchi, shishlar qaytadi. Taroziga ertalab, keyin esa kechqurun turing. Strelkaning xiyonatkor kabi 1-2 bo'lim siljiganini payqadingizmi? Qo'rqmang va bundan sariyog' surtilgan bulochkani ayblamang. Ehtimol buning sababi shishlarda bo'lishi mumkin. Suyuqlik to'qimalarda to'planadi. Bu normal holat va uni bir tekis taqsimlash kerak. Ammo bunday bo'lmang. Ko'pincha shish oyoqlarda o'zini namoyon qiladi. Bu tortishish kuchi bilan bog'liqdir. Noto'g'ri bo'lsa ham biz nafaqat tik yuruvchi balki ongli mavjudotlar bo'lganimiz sababli biz kuniga bir marta oyoqlarimizni ko'tarib tortishish qonunlarini buzishimiz mumkin. Mashqlar ayniqsa dan keyin kechqurun ortiqcha vaznga ega bo'lganlar va buyrak va yurak muammolari bo'lmaganlar uchun. Shuningdek, kunning deyarli ko'proq vaqtini harakatsiz o'tkazadigan barcha ofis xodimlari uchun foydalidir. Garvard olimlari tomonidan teskari holatning shishga qarshi kurashish foydalari tasdiqlangan. Aftidan ular uzoq ilmiy ishlardan so'ng oyoqlarini yuqoriga ko'tarishgan. Ikkinchi, qon aylanishi yaxshilanadi. Qishda va yozda qo'llari tegib ketishi sizga sovuq qonli vampirlarni eslashga majbur qiladigan odamlarni bilasizmi? Men ularni bilaman. So'rov shuni ko'rsatdiki, bu yerda gap umuman boqiylikda emas, balki qon aylanishining kamroq romantik buzilishida. Bu tug'ma muammo bo'lishi mumkin va bu harakatsiz turmush tarzi, homiladorlik, qon tomir kasalliklari yoki ortiqcha vazn va sovuq qo'llar tufayli sodir bo'lishi mumkin. Bu eng dahshatli oqibatlar emas. Oyoqlaringizni muntazam ravishda ko'tarish qon oqimini tezlashtirishga va shu sababli miyaga kislorod berishga va qon bosimini normallashtirishga yordam beradi. Aytgancha, oyoqlarning yuqoriga qarab joylashishi yurakning yukini yengillashtiradi, chunki odatda u qonni yuqori bosim ostida haydashi kerak. Jismoniy mashqlar paytida yurak urish tezligiga e'tibor bering. U sekinlashadi, shuning uchun yurak sizga rahmat aytadi. 3-chi, bovul tizimi funksiyalari yaxshilanadi. Erkaklar yaxshi qon aylanishi sog'lom potensiyani yaxshilaydi deb bilishadi. Aslida erkak va ayolning barcha tos a'zolari yetarli qon oqimiga muhtoj. Bundan tashqari bachadon, sidik, pufagi, prolapsasi bilan kechadigan reproduktiv tizim kasalliklari mavjud. Agar siz muntazam ravishda oyoqlaringizni ko'tarib tursangiz, siz tos suyagi mushaklarini va barcha to'qimalarni kuchaytira olasiz. Bovul tizimimizga g'amxo'rlik qiladigan har bir kishi kuniga bir marta oyoqlarini yuqoriga ko'taradi degan xulosaga kelamiz. Homiladorlikning bitta cheklovi bu holat qat'iyan man etilgan. 4-chi, hazm qilish normallashadi. Har qanday hazm bo'ladigan oziq-ovqat 5 metrdan 6 metrgacha bo'lgan ichak bo'ylab o'tishi kerak va agar uning peristaltikasi qisman buzilgan bo'lsa, unda siz uchun og'irlik, shish, ich qotish, meteorizm va hatto muammolari ta'minlanadi. Siz bundan xalos bo'lishingiz va teskari pozitsiya yordamida hazm qilishingizni kuchaytirishingiz mumkin. Qorin bo'shlig'ida qon aylanishini yaxshilaydi. Organlarning holati biroz o'zgarib turadi. To'qimalar kislorod bilan to'yingan va oziqaviy moddalar
organlarini faol ravishda singdiradi. Bularning hammasi tez va samarali ovqat hazm bo'lishiga olib keladi. Ammo och qoringa mashq qilish yaxshidir agar siz kechki ovqatni tanovul qilgan bo'lsangiz. Kamida 1 soat turishini kuting. 5-chi, ortiqcha kilogrammlar ketadi. Sharq tabobatining dietologlari yog' qon oqimi buzilgan va toksinlar to'planadigan joylarda to'planadi deb hisoblashadi. Ko'pincha bu qorin sohasi, sonlaridagi quloqlar va dumbalardagi sellulitdir. G'arb olimlari o'zlarining sharqiy hamkasblari bilan rozi bo'lib, bu jarayonni erkin radikallar ishlab chiqarish bilan bog'laydilar. Dalillar bazasini o'rganmasdan biz ularning tavsiyalari bilan cheklanamiz. Oyoqlarni yuqoriga ko'tarishda qon muammoli joylarga yaxshiroq oqa boshlaydi. Moddalar almashinuvi yaxshilanadi. 6-chi, asablarni tinchlantiradi va miya faoliyatini yaxshilaydi. Qon bilan birga miya kislorod to'lqinlarini qabul qiladi. Bu hujayralarni oziqlantiradi va neyron aloqalarini tiklashga yordam beradi. Agar sizda qattiq bosh og'rig'i bo'lsa, tungi uyqusizlik kun davomida charchoq va uyquchanlikning ko'payishi bilan o'zgarib tursa, xotira sezilarli darajada yomonlashgan bo'lsa va diqqatning konsentratsiyasi umuman pasaygan bo'lsa, demak sizda barcha gipoksiya belgilari mavjud. Miyada shunchaki kislorod yetarli emas. Teskari poza sizga asab tizimini tezda bo'shashtirish va qayta boshlashga yordam beradi. Shu bilan birga nafaqat yoglar, balki taniqli aktyor Jackie Chan va yozuvchi Dan Brown ham shu tarzda dam olib, ruhiy tiniqlikni tiklaydilar. 7-chi, umurtqa yengillashadi. Ikki oyoqli harakatlanishning barcha afzalliklari bilan birgalikda odamlar doimiy bel og'rig'iga ega. Skelet bizning 50-70-90 kilogrammgacha bo'lgan ramka vazifasini bajaradi va agar mushak korseti zaif bo'lsa, umurtqa pog'onasi yuklamasi katta va uni deyarli qo'llab-quvvatlamaydi. Umurtqa suyaklari aro disklarga va orqa miya tomirlariga bosimini yumshatish uchun kuniga kamida 15 daqiqa davomida oyoqlarni yuqoriga ko'tarib yotish kerak. Shu bilan birga umurtqani qo'llab-quvvatlovchi mushaklar bo'shashadi. Bu umurtqa suyaklari aro churra, skoliozi va qisilish ehtimolini sezilarli darajada kamaytiradi. 8-chi, tetiklik qaytadi. Kun bo'yi nima qilishingizdan qat'iy nazar o'zingizni dam olganda his qilasiz. Charchaysiz, oyoqlaringizda og'irlik his qilasiz. Xoh kompyuterda o'tiring, xoh plita oldida turasizmi yoki sport zalida mashq qilasizmi? Mushaklaringiz, ayniqsa oyoqlaringizda sut kislotasi tuzlari hosil bo'ladi va ular laktat deb ham ataladi. Mushak to'qimalari bo'shashishi uchun laktat qonga kirib, jigarga yetib borishi kerak. Biz bilganimizdek, qon oqimi teskari holatlarda yaxshi ishlaydi. Bundan tashqari, qon gormon ishlab chiqaruvchi qalqonsimon bezga intensiv ravishda payvand qilinadi. Qalqonsimon bez to'g'ri ishlamasa, odam uyquchan, befarq bo'lib qoladi, kuchi yo'qoladi. Tanadagi yengillikni tiklash uchun har kuni yotishdan oldin oyoqlaringizni tepaga ko'tarishingiz kerak bo'ladi. Mana shu dangasa gimnastika shunday mo'jizaviy kuchga ega. Siz sog'lig'ingizni yaxshilash va charchoqni yo'qotish uchun nima qilasiz? Sharhlarda sog'lom turmush tarzi sirlari bilan o'rtoqlashing va albatta Doktor Uz kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetadi. Yana ko'rishguncha.